زال حولي كل ما فيها رويت الأسى والإثم والعصيان هذا ما حملت وكهوف من خطايا تحتها نار وصمت وطيور ذارفت سري وطارت حيث طرت. تبني نما siz bilan biz yurtlarimizda ham bu yoyilgan narsa va urf bo'lib ketgan narsa. Ammo mana shu narsa shariatimizga xilof birodarlar. Tabanni bir kishi bir bolani boqib oladi, o'ziniki bo'lmagan. Boqib olib, o'zimni o'g'lim deyishligi, o'zimni qizim deyishligi. Bu kishi bir bolani boqib olib, o'ziga nisbatlab olar edi, vaholanki bu bola o'zini bolasi emas. Mana shu bola katta yeganda shu boqib olgan odamda bolalariga nomahram bo'ladi. Agar sut emishlik muddatigacha bo'lgan bo'lmasa. Agar boqib olingan bola go'day bola bo'lib, sut davrida shu erkakda ayolini emgan bo'lsa, uni bolalariga emigdosh aka singil bo'ladi, mahram bo'laveradi. Illo sut yoshdan o'tgan bo'lsa, emmagan bo'lsa, katta bo'lganda, balog'atga yetganda bu boqilgan qiz yoki o'g'il nomahram bo'ladi. Bashariy fitratga ko'ra, pokiza bashariy fitratga ko'ra aka hech qachon singlisini xohlamaydi. Sog'lom fitratli kishi ota hech qachon qizini xohlamaydi. Ammo kichkinaligidan bir qizni boqib olib, mana shu qiz balog'atga yetgan paytda bu qizni bu boqib olgan erkak ham uni o'zini o'g'li ham xohlashi mumkin. Bu qiz bu otaga ham bu o'g'ilga ham mushtaho bo'ladi. Chunki sut bilan ham yoki qon bilan ham birmas. Haqiqiy akasinga bir-birini qoni bir bo'lganligi uchun bir-birini ishtaho qilmaydi. Ammo qoni ham boshqa, sut ham emishmagan akasingil, agar akasingil deyish mumkin bo'lsa, bular balog'atga yetganda bunaqa sutdan bir bo'lmagan, sut emish orqali bir bo'lmagan yoki qon orqali bir bo'lmagan bir o'g'il bilan qiz balog'atga yetganda xilvatda yolg'iz qolish kerak emas bular. Demak, boqib olgan odam boqilgan bolasi hech qachon o'zini haqiqiy o'g'li bo'lib qolmaydi. Ha, yetimni boqishlik savob ish, unga ko'mak ko'rsatishlik albatta ulug' mukofotlar, ajrlar olinadigan ish, ammo balog'atga yetganda o'zini farzandlardan ajratishlik kerak buni. Ayollar aytib qoladi, bu o'zini o'lim deb qo'ygan deydi. Bu o'zini ukam deb qo'ygan, hech qachon ukangni bo'lmaydi. Chunki bu seni ishtaho qiladi. Seni xohlaydi. Sen bilan yolg'iz qoladigan bo'lsa, bu yigitni, bu erkakni oyog'i toyilib ketishi mumkin. Sen tufayli jahannamga ravona bo'lishi mumkin. Sen tufayli haromga qulur qo'yishi mumkin. O'zini singlim deb qo'ygandim. Yo'q. Qiyomat qiyomatlik nima deydi? Qiyomat deb opam. Haligi chiroyli gap bu. So'zga usta shustirib oladigan bekar gap. Bekar gap. Agar seni o'zingni ukangdek o'g'lingdek bo'lib qoladigan bo'lsa, Zayd ibn Xorisa payg'ambarimizga o'g'ildagida haqiqatda. Shunday yaxshi ko'rgan ediki, qulchilikda qolishlikka ham rozi bo'ladi. Ammo bu narsa hech qachon haqiqatga aylanmaydi. Va ma ja'ala ad'iyakum abna'akum. Alloh nima dedi? Asrandi bolalaringizni o'z bolalaringiz qilgan emasdir. Boqib olingan bola boqib olingan. O'zini bolasi deb bo'lmaydi. Bu Allohning hukmi, urf-odatlar. Odamlar ko'nikib o'zlari qilib yurgan ishlari u o'zlari o'ylab topgan narsalari. Bu yerda kimning hukmi turibdi? Oyatda aytdi-ku. Alloh va payg'ambar hukm qilganda musulmon bo'ladigan bo'lsang, senga gapirishlikka, so'z, fikr aytishlikka hech qanday o'rin qolmasligi kerak. Agar yetim bola topmasa-chi, tashlab ketgan. Otasi ham, onasi ham notanish. Nima deb chaqiramiz? Dindagi birodarimiz bo'lib qolaradi birodarlar. Bu boqib olgan bolaga albatta ajr olinadi. Qiyomat kunida payg'ambarimiz bilan yaqin turadi bunday odam yetimni boshini silagan uchun. Lekin balog'atga yetganda ajratib qo'yishlik kerak. Modomiki sut emizmagan bo'lsa emasin.